Bugün metroda qochish kuni. Metroda qochamiz. Qo'yarak. Eng zo'r kun o'ynasang yaxshiroq. Eng zo'r kun mana ketdi. Ushon o'zi bo'ladimi? Metroda qochish eng zo'r kuni. Bugun metroda qochamiz. Grenni uchta. Grenni bor. Ha, bor endi. Bor ya grenni. Ha, bor. Bo'la nima? Ketdi o'yin. Qani o'ynaylik. Thank you, Burton. Bu safar endi chiqilsa kerak. Qo'rqinchli yo'mi qo'rqama. Qo'rqasan. Ashka. Hozir hammasi bolalar oldida yig'lashing kerakmi sen? Ha?